Uzbekistan Airways Istanbulga parvozlarni bekor qildi. Turkiyada epidemiologik vaziyat og'irlashgan bir sharoitda Uzbekistan Airways aviakompaniyasi Istanbulga amalga oshiriladigan reyslarni bekor qildi. Epidemiologik vaziyat yomonlashuvi hamda Turkiya hukumati tomonidan 3 haftalik lockdown e'lon qilinganligi sababli Uzbekistan Airways reyslarini bekor qiladi deyiladi konsulxona xabarida. Quyidagi muntazam parvozlar bekor qilindi. 2021-yil 14-may kunidagi Toshkent-Istanbul-Toshkent reysi. 2021-yil 7-, 10- va 14-may kunlaridagi Samarqand-Istanbul-Samarqand reysi. 2021-yil 1-, 5-, 8-, 12-, 15-may kunlaridagi Farg'ona-Istanbul-Farg'ona reysi. 2021-yil 2-, 9-, 16-may kunlaridagi Urganch-Istanbul-Urganch reysi. Ma'lumot uchun Toshkent-Istanbul-Toshkent yo'nalishida kunduzgi 272-chi reys o'zgarishsiz bajariladi. Do'stlar, men onkologik kasal bo'lib qoldim, ko'krak saratoni. Dorilarim juda ham qimmat. Agar iloji bo'lsa, yordam bera olsangiz, shu dorilarimni ololmayman. Shu kasallik tufayli bolalarim bor. Qiynalvomizni yetkiz bo'lmayapti. Uje 8-ta ximiya oldim, yana 18-ta ximiyam turibdi. Dorilar juda ham qimmat. Shunga sizlardan iltimos. Agar yordam bera olsangiz, roza Ramazon kunlarida minnatdor bo'lardim. Rahmat. Afg'onistondagi kuchli portlashda 30 kishi qurbon bo'ldi. Afg'oniston sharqidagi Lagar viloyatida bomba portlashi oqibatida kamida 30 kishi halok bo'ldi va 60 yaqin kishi jarohat olgan. Hodisa viloyat markazi Polyolam shahrida sodir bo'lgan. Lagar viloyatining axborot va madaniyat bo'lim boshlig'i Abdulrahmon Tasalga ko'ra, qurbonlarning aksariyati talabalar, davlat xizmatchilari va yotoqxonada qolgan boshqa fuqarolardir. Hozircha mahalliy guruhlarning hech biri sodir bo'lgan voqea uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olmadi. Guvohlarga ko'ra, bomba yuklangan mashina markaziy shifoxona yonida portlagan. Hujumdan ko'zlangan maqsad yaqin atrofdagi binoni portlatish bo'lgan. Portlash shu qadar kuchli bo'lganki, u bir necha kilometr radiusdagi uylarning derazalarini sindirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, o'nlab odamlar vayronalar ostida qolgan. Kuchli portlash Afg'onistondan Amerika koalitsiyasi qo'shinlari chiqarilishi boshlangan kunning ertasiga sodir bo'ldi. Avvalroq AQSh Afg'onistondan o'z qo'shinlarini olib chiqish ishlarini boshlab yuborgan haqida xabar qilingan edi. Ma'lumot o'rnida 2020-yil fevral oyi oxirida AQSh va Taliban tinchlik shartnomasini imzoladi. Kelishuvlarga ko'ra, Amerika qo'shinlari shartnoma tuzilganidan 14 oy o'tgach, aniqroq 2021-yilning mayigacha Afg'onistonni tark etishi kerak edi. Prokuraturaning yana bir xodimi 41 yoshida vafot etdi. Koson tumani prokurorining o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan adliya maslahatchisi Sheraliyev Bahodir Haydarovich 41 yoshida olamdan o'tdi. Chiroqchi tumanida tug'ilgan Sheraliyev Samarqand davlat universitetida tahsildan so'ng Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar prokuraturasida faoliyat boshlagan. O'tgan yillar davomida tizimda turli lavozimlarda ishlab, mehnatkash va ochiq ko'ngil ekani bilan hurmat qozongani aytiladi. Endi mansabdorlar xizmat mashinasini ko'ngli tusaganda almashtirmaydi. Davlat amaldorlarining xizmat mashinalarini yangisiga almashtirishi hamda ularning tizimdagi tashkilotlarga o'tkazib berish uchun cheklov o'rnatildi. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining davlat boshqaruvi va mahalliy davlat hokimiyati organlarida xizmat avtotransportlaridan foydalanish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilandi. Qarorga muvofiq davlat boshqaruvi va mahalliy davlat hokimiyati organlarida xizmat avtotransportlarini yangisiga almashtirish hamda ularning tizimdagi tashkilotlarga o'tkazib berish avtotransportdan kamida 5 yil foydalanilganidan so'ng amalga oshirilishi mumkin. Qarorga ko'ra, davlat tashkilotlarida foydalanishda mavjud bo'lgan xizmat avtotransportlari 2 oy ichida xatlovdan o'tkaziladi va belgilangan me'yorlar bo'yicha limitdan ortiqcha bo'lgan xizmat avtotransportlari ro'yxati shakllantiriladi. Shakllantirilgan ro'yxat asosida ortiqcha xizmat avtotransport vositalari 2021-yil 1-avgustga qadar elektron auksion savdolariga qo'yiladi. Bundan tashqari, davlat organlari xodimlarining shaxsiy avtomobillardan xizmat maqsadlarida foydalanganliklari uchun kompensatsiya to'lash tartibini nazarda tutuvchi Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi ishlab chiqiladi. Prezident Qibraydagi yangi bog'ga ko'chat o'tkazdi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev 1 may kuni Toshkent viloyatining Qibray tumanida barpo etilayotgan bog' hududiga tashrif buyurdi. Daraxtzorlar yurtga chiroy beradigan hayot sifatini oshiradigan manbalardan. Shu maqsadda shahar va tumanlarda yangi bog' va sayilgohlar tashkil etilmoqda. Bunda yashil hududlar so'nggi yillarda ko'plab qurilishlar bo'lib, tobora rivojlanib borayotgan Toshkent shahri uchun ayniqsa muhim. Davlat rahbari tashabbusi bilan poytaxt yaqinida ulkan manzarali bog' barpo etilyapti. 25 fevral kuni ushbu bog' loyihasi muhokama qilingan edi. Bugun unga ilk ko'chatlar ekildi. Shu munosabat bilan bu yerga parlament va hukumat a'zolari, Toshkent shahri jamoatchiligi, nuroniylar, ilm-fan va san'at vakillari, sportchilar, yoshlar yig'ildi. Bugungi muborak Ramazon kunlarida sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Xalqimiz uchun munosib sharoitlar yaratish bo'yicha ko'p ishlarni boshlaganmiz. Xudo xolisa, mana shu bahavo joyda 4 gektarlik bog' barpo etmoqchimiz. Bu xayrli ishning boshlanishi hozirgi ulug'ayom kunlarga to'g'ri kelgani ham xosiyatli deb o'ylayman, dedi Shavkat Mirziyoyev. Yangi bog' nafaqat manzarasi, landshafti, balki mazmuni bilan ham alohida e'tiborga molik. Bog'ning umumiy ko'rinishi xuddi ulkan daraxtning 5 ta shoxi shaklida bo'ladi. Bu daraxtlar strategiyaning 5 ta ustuvor yo'nalishini ifodalaydi. Bog'ni oddiy park emas, eng avvalo yuksak madaniyat va ma'naviyat maskaniga aylantirish maqsad qilingan. Bu yerda odamlar tabiat qo'ynida osuda dam oladigan so'lim hududlar yaratiladi. Kashtan, eman, chinor, lola, lipa bog'lari barpo etilib, noyob manzarali daraxtlar, butalar va gullar ekiladi. Sun'iy ko'l, sport maydonlari, bolalar o'yingohlari, favvoralar quriladi. Mustaqillikning 30 yilligiga bag'ishlangan Istiqlol majmuasi ham shu yerda barpo etiladi. Prezident bu majmuaning tarixiy g'oyaviy ahamiyatini ham ta'kidlab o'tdi. Bu yil mustaqilligimizning 30 yilligini nishonlaymiz, lekin davlatchiligimiz 3000 yillik. Bu ana shu buyuk tarixni ko'rsatadigan majmua bo'ladi. Bu yerga kelgan yoshlarimiz, chet ellik mehmonlar ham shuni anglaydigan dalillar aks ettiriladi, degan prezident. Markaziy Osiyo prezidentlari o'rtasida qo'ng'iroqlar tinmayapti. Muhokama markazida tojik-qirg'iz mojarosi. Xabaringiz bor, so'nggi kunlarda paydo bo'lgan Qirg'iziston va Tojikiston chegara hududidagi keskinlik muzokaralar hamda o'q uzishni to'xtatish to'g'risidagi sulhga qaramay saqlanib qolmoqda. 1 may kuni Markaziy Osiyo davlat rahbarlari tojik-qirg'iz chegarasidagi mojaroni tez fursatlarda konstruktiv hal qilish maqsadida o'zaro telefon orqali suhbatlashdi. Rahmon va Japarov. Bugun Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon bilan telefon orqali suhbat qilgan. Suhbatda ikki davlat rahbarlari chegaraoldi hududlardagi vaziyatni normallashtirish bo'yicha erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish to'g'risida gaplashgan. Suhbatda o't ochishni to'liq to'xtatish to'g'risidagi kelishuvlarga rioya qilish va harbiylarni doimiy joylashish zonalariga qaytarish masalalariga e'tibor qaratildi, deyiladi Tojikiston prezidenti matbuot xizmati bergan xabarda. Ma'lum qilinishicha, ular ikki tomon ishchi guruhlarining birgalikdagi faoliyati ham delimitatsiya va demarkatsiya bo'yicha hukumatlararo komissiya yig'ilishini o'tkazish haqida ham gaplashgan. Eslatib o'tamiz, 30 aprel kuni Qirg'iziston va Tojikiston rahbarlari o'rtasida bo'lib o'tgan telefon muloqotida Japarov va Rahmon may oyining 2 yarmida Dushanbeda yuzma-yuz uchrashuv o'tkazishni kelishib olgan. To'qayev va Japarov. Bugun Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev bilan Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov o'rtasida ham telefon orqali suhbat bo'lgan. Unda asosiy e'tibor Qirg'iziston va Tojikiston chegaralaridagi vaziyatga qaratilgan. Suhbatda To'qayev agar ehtiyoj paydo bo'lsa, Bishkekka gumanitar yordam ko'rsatishga tayyorligini bildirgan. Qosim-Jomart To'qayev Sadir Japarov va qirg'iz xalqiga birodar davlat fuqarolarining vafoti munosabati bilan hamdardlik bildirdi. Qozog'iston prezidenti ta'kidlaganidek, bunday chegara muammolari faqat tinchlik yo'li bilan o'zaro tushunish va yaxshi qo'shnichilik ruhida hal qilinishi kerak, deyiladi Qozog'iston prezidenti matbuot xizmati bergan xabarda.